Avtobuslarimiz dushanba kuni chiqib ketadigan avtobusimiz davlat tomonidan qo'yilgan. Aziz vatandoshlarimiz mana yo'lga chiqib ketmoqda mana. Avtobuslarimiz Uztrans O'zbekistondan qo'yilgan avtobus. Qo'yliq vodiy petagida mana ukalar, Qo'yliqdamiz. Ekranlarga ishonchli raqamlarni qo'yamiz. Murojaat qilaverasizlar ukalar. Toshkent Moskva, Toshkent Sankt Peterburg. Ertagaligimiz Toshkent Krasnodar avtobus, Rostov avtobuslarimiz ham bor ertaga ukalar. Bugun mana dushanba, Toshkent Moskva Sankt Peterburg ukalar. Mana akaxonlarimiz ketmoqda. Ukamiz ham. Uka, nima deysiz? Zo'rmi? Ha, hamma. Qo'yliq vodiy petaydanmikan? Ha, shunda to'g'ri. Keldimi mana avtobusimiz mana. Xudo xohlasa mana yo'lga chiqamiz. Mana akamiz yo'lga chiqamiz deb mana xursand bo'lib chiqib ketmoqda mana. Yo'llaringlar bexatar bo'lsin akalar.